To'rtkil bozorda yangilik. Maktab yarmarkasi ish faoliyatini boshlabdi yana. Yana shuda. Og'a, qachondan boshladi bu? Qachondan boshladi? Assalomu alaykum. Yarmarkani o'pdim. Daftar ruchkalar beraylik, kelaveradi. Yarmarkaga kelasiz, qaranglar. Daftar ruchka olasiz. Bolalaringiz eng yaxshi ko'rgan narsalar nima? Albatta gamburger, fast foodlar bo'ladi. Endi qaranglar yana. Shularni hammasi go'shtli o'rama deysam, shuni endi ichanda yeb yana xohlasa ketaversangizlar ham bo'ladi yine. Albatta gamburger yeb ketishni esdan chiqarmanglar daftar ruchka olgandan so'ng. Ko'rib qaytaman ozmi? Ha, so'ng ang zo'r kalla ishlab ketadi. Daftar ruchka yarmarkalar. Oqshomdan boshlab ishlab boshlabdi. Shular blokka sotiladimi bular yo danagami, assalomu alaykum? Штук qancha so'mdan bular? 1500 so'm yana. Bular nega ang? Лофен daftar. Necha so'mmi ishi turishi? Bu 36 betisi. 20 000 so'm pachkasi. 10 dona bo'ladimi bunda? 12 dona. 12 dona bo'ladi 20 000 so'mdan. Ana, ruchkalar deysizmi? Hamma zot bor ekan yana. Yarmarka. Endi qalam ruchkalar necha so'mdan? 1000 so'mdan. 1000 so'mdan. Ruchkalar 1000 so'mdan, 2000 so'mdan. Biz ham maktabda o'qigan vaqtda bu narsalar topish qiyin edi. Ota-onalarga yuborib qo'yasiz bu videoni. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Barbun. Bu rasm daftarlar o'xshaydi. Bular necha so'm ekan? Bu 16 betli 3000. 16 betli 3000. Bu kattaroq hang. 24. 24 betli. Bularga qaranglar yana. Bo'y oladi ular. Ajoyib. 12 oy desangiz chiqadi YouTube'da. 2 oy, ha? Kelaversinlar yana maktab yarmarkasini. Aytib kelsangiz, bonusan bor, desam bor da kerak. YouTube'dan ko'rsalarmi ana? YouTube'dan shu Ruchkalarga qaranglar. Kelsalar, shundan ko'rib keldik deb. Har xillar bor yana. Qarandoshlar. Ish qilib biza o'qigan vaqtimda mini narsalar topilmaydi edi. Yine. Maktab yarmarkasi. Adresni Xurshadki darvozada yana har yil shuda bo'ladi. Maktab yarmarkasi. Biz yana hozir gamburger yeyishni davom ettiramiz. Hamid yana Anvar mana galerisidan maktab yarmarkasida vaziyangizni olib davom ettiraverasiz. Qaranglar, bu logotipa qaranglar, logotipa. Og'aynilar. Assalomu alaykum. Og'aynilar. Necha og'aynilarda Instagram yo'q? Voy Instagram. Ahmedovich. Og'aynilar bo'ladi. Ha, shu ikkisang. Perevod oladi. Quvondiqni podpischiklari bizni ham YouTube'ni bosib qo'yinglar podpis. YouTube'ang tezkor bozori. Kelaverasiz xudo xohlasa. Quvondiq.